Suv masalasidagi asriy orzular ushaldi deyapmiz. Biroq millat liderining siyosatidagi yana bir xalqchil tashabbus ham borki, u ham millionlab insonlarning orzularini ro'yobga chiqardi. Yaqingacha ko'plab insonlarning yana bir dardi, uysizlik hasratlari bor edi. Iztiroblar ortida millionlab odamlarning intizor yillari, armoni turardi. Qachon o'z uyimiz bo'ladi degan savolni bir paytlar juda ko'p oilalar yuragida ko'tarib yurdi. Ijaradan ijaraga ko'chishning achchiq mashaqqati yoki bir tom ostida 4-5 oila yashaganlar bugungi islohotlarni hammadan yaxshiroq his qilishadi, tushunishadi va anglashadi. Uy-joy tanqisligi oddiy maishiy masaladan chiqib, katta ijtimoiy muammoga aylangandi. Nimagaki boshpanasi o'ziniki bo'lmagan odamning ertasi ham ijaradek mavhum bo'lib qolaveradi. Ana shu haqiqatni anglagan O'zbekiston yetakchisi xalqning ko'ngliga yetib boradigan katta tashabbusni e'lon qildi. Shavkat Mirziyoyev islohotni xalqini uyli qilishdan boshladi. 2017-yildan boshlab oxirgi 25 yil davomida birinchi bor cho'ntakbob ko'p qavatli uy-joylar qurilishiga start berildi. 2017-yilning o'zida 800 ming kvadrat metrdan ziyod uy-joy qurildi. Qo'liga o'z xonadoni kalitini olganlar quvonchdan yig'ladi. Uysizlik peshonasiga bitilgan taqdir emasligini anglab. Mehmon kelsa 4 ta to'shak solib kutib olishga uyi bor odamlar uchun bundan katta siyosat topiladimi axir? Bir paytlar odam borishga yuragi uvushadigan, hayiqadigan ovloq joylarda yangi shaharlar bunyod bo'ldi. O'sha kezlarda 15 mingta uy-joy qurish vazifasi aytilganda mas'ullarning kapalagi uchgani ham rost. Chunki uy qurishning o'zi bir masala, minglab oilani joylashtiradigan zamonaviy hayot muhitini barpo etish uddalab bo'lmas topshiriqdek tuyulgan o'sha kezlarda. Biroq bugun quruvchilar o'z kasb bayramini nishonlayotgan pallada ularga rahmatlar yog'diryapti. Uyli bo'lganlar, millionlab insonlarning o'z uyim bo'lsa degan orzusi amalga oshishida mehnati singan zahmatli quruvchilarga kasb bayrami muborak bo'lsin. Har bir yangi xonadon alohida hikoya. Kimdir ijara tashvishdan qutulib, endi daromadini farzandining ta'limiga, oilasining farovonligiga yo'naltira olyapti. Demak, shaxsiy uy bilan insonning ichki erkinligi kengaydi.